4. bab. Petrus bilan Yuhanna xaloyiqqa gap qilayotganda bir necha mo'ysipit ruhaniylar markaziy ibodatxona qorovulining boshlig'i va Saduqiy diniy iqimidagi bir nechaylan kelib qoldi. Elchilar xaloyiqqa Xudo Hazrati Aysoni asos qilib o'lganlarni tirildirdi deb ta'lim berganligi uchun bu kishilar intayin g'azablandi. Shunga ular Petrus bilan Yuhannani tutqun qildi. Kashf kirib qolganligi uchun ular kechicha tutib turildi. Lekin elchilarning ta'limlarini anglaganlarning ko'pi Hazrati Aysoga e'tiqod qildi. Shunda qilib Hazrati Aysoga egishadigan erlarning sonila 5000 ga yetdi. Etsi Yahudilarning kengashimizdagi barliq boshliq, oqsoqol va Tavrat ustozlari Yerusalimda to'plandi. Ularning orasida bosh ruhoniy Hannan, Qayapa, Yahya, İskender ve baş ruhaninin başqa tuqqanlarımı bor edi. Ular Petrus bilan Yuhannani oldiga chaqirtib, "Sizlar bu ishni qaysi kuch qudratga tayinib, kimning nomi bilan qildinglar?" deb so'radi. Petrus muqaddas ruhga cho'mgan holda mundaq dedi: "Xalqimizning hurmatli rahbarlari va oqsoqollari, agar biz bugun bu to'kur odamga ko'rsatgan yaxshi ish hem onun qandaq saqaytilganligi sababli so'roqqa tortilgan bo'lsak, sizlar va butun Isroil xalqi shuni bilishinglar kerakki, uni butunlay saqaytib, oldinglarda tug'izgan kuch-qudrat Nosiralik Ayso Masihning kuch-qudratidir. Sizlar Hazrati Aysoni kristga mixlab o'ltirgan bo'lsanglarmi, lekin Xudo uni o'limdan tiriltirdi." Muqaddas yozimlarda u haqida mundaq yozilgan: "Tomchilar tashlavatgan bu tosh qurilishning ul teshi bo'lib qoldi." Hazrati Ayso dal shu toshdir. Faqat Hazrati Aysolar bizni qutqizalaydi. Chunki butkul insoniyat dunyosida Hazrati Aysodan boshqa Xudo tayinlagan hech qanday qutqizg'uchi yo'qdir. Petrus bilan Yuhannaning bu jur'atini ko'rgan kengashma hayatlari ularning o'qimagan odatdagi odamlardan ekanligini bilib hayron bo'lishdi. Ularning burun Hazrati Ayso bilan bilib bo'lganligini bildi. Lekin saqib ketgan yilqi odam Petrus bilan Yuhannaning yanida pokit bo'lib turayotganligi uchun ular hech qanday gap yondira olmadi. Shuning bilan kengashma hayatlari ularni kengashmadan chiqishga buyurdi. Ondan bularni qanday qilamiz? Ular ko'rsatgan ajoyib mo'jizani butun Yerusalim xalqi bildi ekan. Biz mundaq ish bo'lmagan deyishga amalsiz. Lekin bu ishning xalq ichida texmi keng tarqalib ketmasligi uchun ularga bundan keyin Ayso to'g'risida hech kimga bir nima demaslikka ogohlantirish berayli deb maslahat qilishdi. Shunda qilib ular elchilarni chaqirtib, qandoq bo'lishidan qat'iy nazar bundan keyin Hazrati Aysoning nomida so'zlab ta'lim bermaslikni buyurdi. Lekin Petrus bilan Yuhanna Xudoning oldida sizlarga bo'ysunish to'g'rimi yoki Xudog'imi? Buningga o'zinglar bir nima denglar. Ammo biz ko'rgan va anglaganlarimizni aytmay tura olmaymiz deb javob berdi. Kengashma hayatlari bo'lsa, xaloyiqdan qo'rqib, elchilarni jazolashga loyiq sabab topamay, ularni texmi qattiq ogohlantirib qo'yib berdi. Chunki xaloyiq Xudoga madhiya o'qiyotgan bo'lib, buning sababi 40 yildan beri to'kur yilqi odamning saqib ketganligidan edi. Petrus bilan Yuhanna qo'yib berilgandan keyin boshqa e'tiqodchilarning yeniga qaytib kelib, kengashmidagi oliy ruhaniylar va oqsoqollarning qilgan so'zlarini ko'pchilikka uqtirdi. E'tiqodchilar buni anglaganda bir niyat, bir maqsadda Xudoga mundaq duo qildi: "Ey egimiz, osmon, zemin, dengiz, okeanlarni va ulardagi barliq mavjudotlarni yaratgan o'zing. Sen muqaddas ruh bilan xizmatkoring bo'lgan ajdodimiz podsho Davud orqali mundaq degan-ku:
Nemi üçün kapırla Xudodan g'azablandigandi? Nemi üçün xalqlar bekordan bekor suiqasd qildigandi? Dunyodagi podsholar sap tortib, Xudo va u tayinlagan qutqizg'uchisiga qarshi jam bo'lishdi. Dal shu ahvol bizning shahrimizda yuz berdi. Herodxon bilan Vali Pilatus, Rimlik lashkarlar va Isroil xalqi bilan birlashib, muqaddas qismatkorim o'zing tayinlagan qutqizg'uchi Aysoga qarshi to'plandi. Ular bilmasdinla o'z kuch-qudrating va irodang bilan burunla o'rlashtirgan ishlarni amalga oshirdi. Ey Rabbimiz, endi ularning seni xizmatkorlaring bo'lgan bizga selivatgan tahdidlarini ko'gaysan. So'zlaringni yuraklik yakdishimizga madad bergaysan. O'z qudratingni ko'rsatib, muqaddas xizmatkoring Aysoning nomidan kasallarni saqoytib, mo'jiza va karomatlar yaratqaysan. Ularning duolari oyoqlashganda, ularning tug'an yeri tavrinib ketdi. Ular muqaddas ruhga cho'mib, Xudoning so'zlarini yuraklik yetkazishga boshladi. E'tiqodchilar bir niyat, bir maqsadda edi. Hech kim o'ziga tegishli pul melini o'zimning dematdi. Bariga o'rtaq edi. Elchilar Xudoning zo'r kuch-qudrati bilan Rabbimiz Aysoning tirilganligiga guvohlik beradi. Xudo ularning hammasiga mo'l baxt ato qilgan edi. Ularning hech nimaga hojati tushmaydi. Chunki ba'zilar yer zemini, uy joyini setib, pulini elchilarga topshiradi. Elchilar pulni har kimning ehtiyojiga qarab taqsim qiladi. Masalan, markaziy ibodatxonada ishlaydigan Laviylardan Siprusda tug'ilgan Yusuf ismli bir e'tiqodchi bor edi. Elchilar uni Barnaba, ya'ni rag'batlantirguvchi deb ataydi. U o'zining bir parcha etizini setib, pulini elchilarga topshirdi.